Bir, ikki, man baribir chempion bo'laman. O'zi man mashq qilmasdimu, ну, uyda свет yo'q, zerikib ketdim. Ay, manga parashyut ham bermadinglar-yu. Ha, GMga o'xshab ketyapsizlar. Nima, man kichkinaman, salla kimsanlar? Ha, qalaysan? Yaxshimisan? Sen bugun o'lasan. Yo'q, olay. Kimsan o'zi, jallod? Voy, mani bir tiyin yomadimi? To'p. Bizga parashyut ham kerak emas. Man o'zim sallani o'ldiraman. Voy, man nima kichkinaman? Qayerdan ovoz kelyapti? Eshitilgandek bo'ldi. Yo'q, e? Kimdir qayerdandir gapiryapti. Ey, shu videoni ko'rayotganlarga salom. Nimaga videoni to'xtatib qo'ydingiz deb gapirayotganlarga, do'stlar, ushbu videoni yozish jarayonida свет o'chib qoldi va man shuncha qilgan mehnatim uchib ketdi va bu